Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Men Azbek Muminov kanali. 2025-yilning 27-iyun, bugun Qamashi mol bozoriga kelganmiz, aziz obunachilar. Ho'kiz g'unajini so'raganlar uchun bir boshdan mana shu ko'rsatib o'taveramiz, aziz obunachilar. Bizani kuzatishda davom etaverasizlar. Like tugmasi bilan obuna tugmasi esdan chiqmasin. Bizani kuzatib, videolarimiz yoqqan bo'lsa, like, kommentariy bosib, videoga kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, kommentariy yozib o'tsanglar, to'g'irlab boraveramiz, aziz obunachilar. Ko'raverasizlar, bir boshdan ko'rsatib o'taveraman. Bizani tomosha qilish davom etaveringlar, bo'lmasa boshladi, birinchi ho'kizlardan chiqarishni boshlaylar ham, tomosha qilaveringlar. Ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechi pul deyapsiz ho'kizcha? 25 deyapti. 25 million deyapsiz. 25 million so'm deyapti ekanlar. Mana ho'kizchani ko'raverasizlar. Narxi kimga shunday ho'kiz kerak bo'lsa, bozor nechi pul so'radi, aka? Hozir 20 so'radi. Bozor 20 million so'm so'rabdi mana. Qayerdagida? Shu var. Necha oylik edi? 14 oylik biza. 14 oylik, 1 yoshdan o'tgan ekan. Mana ko'raverasiz, ko'rsatib o'taveraman. Narxi to'g'ri kelmadimi? 20lik nechi pulga bitta? Oshsa ol. 21ga bitadi, 25. 20, 25 deyapmiz, aka, so'rayveradi. Ye, 20 million 500mi? Bilmasam endi. 500 qo'shsa, shu 20 millionga bir nima qo'shsa bitadi, to'g'rimi? Mana ko'raverasizlar, 20 millionga bir nima qo'shsa bitadi deyaptilar. Hammasini o'ziniki. Ho'kizchamiz hali 1,5 yosh bo'libdi, 1 yoshdan o'tibdi. Mana ko'raverasiz. Sog' bo'ling, aka. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechi pul deyapsiz, aka? 24 deyapti, aka. 24 million so'm deyilyapti mana narxi. So'radimi yo'qmi bironta? Nechi pul so'rayapti? 19 million. 19 million, 300 kam 19 million so'm so'rayapti ekanlar. Mana, aziz obunachilar, ko'raverasiz. Ho'kizchamiz yoshi qanday deb? Yosh hali tish buzmagan, buzoq bor, aka. Hali tish buzmagan deyaptilar, buzoq ekan. Mana ko'raverasizlar. To'g'ri kelmayapti narx. Narxlar to'g'ri kelmayapti ekan. Kuzatib boraverasizlar. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, aka? Zo'rmisiz? Nechi pul deyapsiz, aka? Ha, 20 million. 20 million so'm deyapti ekanlar. Mana ko'raverasizlar. Nechi pul so'rashdi, aka? 19 ham so'rayapti. 19 million 500 so'rabdi. Mana ko'raverasizlar. 20 million so'm deyaptilar akamiz. Endi o'tib beradilar. Faqat keladi yarim yil. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechi pul deyapsiz, aka? Ha, 25 million so'm deyapti ekanlar. Mana akamiz, ho'kizchamiz. Bozor nechi pul so'radi? 17 million 500, 18 million so'm qilyapti ekan. Narxlar to'g'ri kelmadi. Narxlar nechi pulga bitadi oxiri? Bilmadim endi, bozorda. Bozor ham bor. Qancha balandda, shuncha yaxshisizlar baribir, to'g'rimi? Ko'raverasizlar. Yoshi qanday? Bilmadim, 2 yosh, 3 yosh. 2 yosh, 3 yosh deyaptilar. Ko'raverasizlar. Sog' bo'ling, aka. Alaykum. Yaxshimisiz? Nechi pul deyapsiz? 22 deyapmiz. 22 million so'm deyapti ekanlar. Mana akamiz, ho'kizchamiz. Bozor nechi pul so'radi, aka? 18. 18 million so'm so'rabdi mana. Narxi 18 qilibdi. To'g'ri kelmadimi 18ga? Ikkoni, ikkoni bir joyga 36 million so'm so'rabdi mana. Ikkovi bir joyga. Bittacha o'zi to'lagina turibdi mana ho'kizchamiz. Sharhlayman deydi. Yem berib boqilgan. Aka, 36 bitmayapti narx. Nechi pulga bitadi oxiri? Ko'raverasizlar. Kelish. 36 bir nima bo'lsa beraveraman deyapti. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz? 15 mingdan so'm deyapsiz. Balasi bormi? Ha? Balasi yo'q. Bo'g'ozmi? Ha? Uydoq. Bo'ydoq? Ha? Semiz. Bo'g'ozmi? Uch balasi. Uch semizmi shunday? 15 mingdan so'm deyapti. Jiyanimiz. Tuqqanmi o'zi bu? Nechta tuqqan? Ikkita tuqqan. Ikkita tuqqan ekan. Ko'raverasizlar. Bozor nechta so'radi? 11. To'g'ri kelmami 11? 12 lar bitadimi? 12 lar bitmay ekan, mana 11,5 deyapti. 11,5 so'rabdi. 15 bilan deyapti. Aytilish. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tog'a? Zo'rmisiz? Nechi pul deyapsiz? 22 million deyapsiz. Voyda. Nechi pul deyapsiz? Narxini aytasiz. Arzi bozor 20 million. 20 million? 20 million so'm deyapti ekanlar narxi. O'kizchami? Urg'ochi tanacha. Urg'ochi tanacha. Bezovta qildi. Uzr so'raymiz. Bir narxlarni so'radikda. 20 million so'm deyaptilar. Nechinchi tug'imda bu? Birinchi tug'ma. Birinchi tug'ish. Hali yosh ekan, nomi? Yosh. Yoshgina. Hali yosh ekan, mana balachasi, urg'ochi, sigirimiz, g'unaji. Mana ko'raverasizlar. 20 million. Bozor nechi pul so'radi? Bozor 16 million 200 so'rayapti. To'g'ri kelmadi. Yo'q. Nechi pulga bitadi? Ha? Nechi pulga? 17 lar bo'ladimi? 17 dan oshadi. 17 dan o'tsa, 17 dan o'tsa berib yuboraman deyaptilar. Mana ko'raverasizlar. Sigirning narxi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechi pul bo'lyapti ona bola? Ona bola? Ha. 23. Ona bola. Balasi ho'kizcha nima? Onasi onasi ekan. Bozor nechi pul so'radi? 21 million so'm so'rabdi. Nechinchi tug'imda bu? Ikkinchi tug'im ekan mana. 21 million so'm so'rabdi. Narxlar to'g'ri kelmadimi? Narx sal past bo'ldimi? 21 ga to'g'ri kelmadimi deyman, 21 million so'm. Nechi pulga bitadi oxiri? 21 dan o'tsa berasiz, to'g'rimi? 21 milliondan o'tsa beraman deyaptilar, mana ko'raverasizlar. Nechi litr sut beryapti hozir? 4 litr 5 litr kuniga 10 litr sut beradi. 4 litr 5 litr kuniga 10 litr sut beraman, ko'raverasiz. Bolachasi mana. Shovul aka. Assalomu alaykum. Tog'a zo'rmisiz? Yaxshimisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Nechi pul deyapsiz? Qaysi kanal bu? Azbek Mo'min. Azbek Mo'min. Azbek Mo'min. Ha. Nechi pul deyapsizlar? 28 dan deyapman. Ho'kizcha bolasi. Yomon. Ha? Sizdan? Ha. Ha, ikkovi ekan. Ona Yana bor. bo'g'oz 3 oylik, 3 oylik. Bo'g'ozmi yana? Ha. Yana bo'g'oz ekan. Nechi puldan? 28 milliondan. 28 milliondan deyapsiz. Balasi ho'kizcha ikkovini ham balasi. Ho'kizcha. Ha, ikkovini ham balasi ho'kizcha ekan. Ha, ko'raverasiz. 28 milliondan deyaptilar. Yana bo'g'oz ekan, ikkovi ham bo'g'oz ekan. Bozor nechi pul so'radi? Bozor 24 so'rayapti. To'g'ri kelmayapti. Ikkovi 48 so'rayapti. 50 bo'lsa beraman deyapti. Ikkovini 25 dan 50 million bo'lsa berib yuboraman deyapti. Mana ko'raverasizlar. Yana bo'g'oz ekan, ham balasi ho'kizcha ekan. Kelishtirib olaverasiz. Sog' bo'ling, tog'a. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechi pul deyapsiz aka? Buni 18 million deyapmiz. 18 million so'm deyaptilar. Birinchi tug'immi deyman? Birinchi tug'im. Birinchi tug'im ekan. Balachasi. Balachasi ho'kizcha. Balachasi ho'kizcha sigirimiz. 18 deyaptilar. Bozor nechi pul so'radi aka? 16 million so'rayapti. Bozor 16 million so'm so'rabdi, narxi to'g'ri kelmadimi? Kam bo'ladi. Sal kam bo'ldi. 16 ga bir nima qo'shsa berasiz, to'g'rimi? Beramiz. 16 ga bir nima qo'shsa beraverim deyaptilar. Mana ko'raverasizlar, balasi ho'kizcha sigirimiz bitta tuqqan. Yosh. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha? 25 million deyaptilar. Balasi bormi buni? Qaysi? Man balangan. Ey, balachasi. Balachasi o'kizchan g'unajimmi? Ha? Qo'g'ocha? Balasi g'unajin ekan, 25 million so'rayapti. Balachasi. Ko'raverasizlar. Nechinchi tug'imda aka? Ikkinchi tug'im. Qarab gapiravering, sizni olmayman. Ikkinchi tug'im. Bu bozor nechi pul so'ra narxlar? 17 million so'm qilibdi. Mana balachasi Munajin aka. Ikkinchi tug'im 17 million qilib narxlar to'g'ri kelmadi. 17 ga biror nima qo'shsa berasizmi 17 dan o'tsa? U ham kam. Nechi pulga bitadi? 20 dan o'tsa berasiz. 20 dan o'tsa berib yuboraman deyaptilar, mana ko'raverasiz. Sigirimizdan. Nechi pul deyapsiz? 45 kam bu. Nechi? 45 kam. Qaysi? Mana shu onasi. 45 million so'm kami bo'lyapti. 45 mi? 45 ga bo'lsa beradi. Nima, ho'kizmi balasi? Ho'kizcha, ha. Balasi ho'kizcha ekan. Zoti nima? Zotdormi deymanmi? Sal vis baland ekan, a? Qaraganda bo'yladi. Mana balachasi. Balasi hali 2 oylik, 2 oylik. 2 oylik. Balasi hali 2 oylik bo'lib, mana kattalar ko'raveringlar, o'zlaringiz bilaverasizlar. 45 million degandan birdan. Bozor nechi pul so'radi? 32 qildi. 32 qildi, to'g'ri kelmadi. Nechi pulga bitadi narx oxiri bo'layotgan narx? 35 dan olsa. 35 dan oshsa berasiz. 35 dan o'tsa beraveraman deyaptilar. Nechinchi tug'imda bu? Nechinchi tug'im? Uchinchi balasi ekan, mana ko'raverasiz. Sigirimiz. Necha litrga sut beryapti bu? 10 ta 15 ta beradi. Kuniga 10 ta 15 ta. Bir kunga? Yo, ikki kunga. Bir kunga 10 ta 15 ta beryapti ekan. Ko'raverasizlar, 10-15 litr sut beryapti. 35 milliondan o'tsa berib yuboraman deyaptilar. Mana ko'raverasiz. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Nechi pul deyapsiz? Sizdan Ha, 35 deyapmiz. 35 million so'm deyapsiz. Balachasi Balasi kuchcha. Balasi ho'kizcha. Sigirimiz. Nechinchi tug'imda? 5-chi. 5 balasi ekan mana. Vislari ham balandroq yaxshi. Ko'raverasizlar. Bozor nechi pul so'radi? 28 28 million so'm so'radi. To'g'ri kelmadi. To'g'ri kelmadi. Nechi pulga bitadi? 30 bo'lsa beramiz turibmiz. 28 ga bir nima qo'shsa bo'lmaydi. 28 yarimmi? Kelishsa- Kelishsa bo'ladi hamma narsa, to'g'ri? Balasi ho'kizcha mana ko'raverasizlar. 5 tug'im. Sigirimiz sasanasi нормально. Tishlari butun, to'g'rimi? Tishlari butun. 28 dan o'tsa beraman deyaptilar. Qardikida endi? Ha? Qardiki bu? Chimniki. Chimni o'ziniki, ha? Chimni o'ziniki. Telefon nomer qo'yamiz. Ayting. 90lik 90lik 428 428 97 99 92 99 97 99 97 99 mana azobinasizlar. Narxlar kimga ma'qul kelgan bo'lsa, baribir akamiz bilan telefon qilib kelisha olaverasizlar-da endi baxil. Chimdan ekanlar. Ko'raverasizlar. Sog' bo'ling. Qanday zo'rmi? Ish pul narx. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nechi pul deyapsizlar? 25 25 million so'm ekan mana. Sizdanmi aka? 25 million. Nima? Bozor nechi pul so'radi? 18 million so'radi. 18 million so'm so'radi. Balasi 16 ekan. Ko'raverasizlar. Jiyancha o'zi chiqib turibdi mana. Давай. Ko'raverasizlar mana.